Amir avtosavdoda Gentra'ni ideal holatdagisidan, navroti boridan, tayyordan so'raganlar uchun 2020-yil 108 ming kilometr masofani bosib o'tgan 3-peysa avtomat korobkasi bo'ladi akalar. Mashinaga tepas qimmatli, 4 ta yangi yumshoq archa bo'loligicha ham qo'yilgan. Daj tonirovka ruxsatnomalarigacha ham bor. Salon qismlarini ko'rishingiz ham mumkin. Salonlar ham zo'r holatda. Pakeleni temir gaz balon, Malibu 2 rol, Malibu 2 bar, tablo ashina qilingan 108 ming probeg. Zavodskiy chexollari ham urinib ketmagan. Yuqoridan ko'rligicha ham solingan. Temir gaz balonli ustanovka qilingan, ultra stop, texnik tomonlama hech qanaqa muammolar yo'q. Xullas, mashinani olib maza qilib minasizlar. Kraskasiga keladigan bo'lsa, okalar, shu eshigini radnoy qo'yilgan ekan, kraska tegmagan. Ukamiz yuralib to'g'ragan mana shu eshik radnoy qo'yilibdi, ili mana shu stokasi shundoq shilingani uchun kraska sepilgan ekan. Tak mashina udalari yo'q deyaptilar. O'zingiz uchun bir qator tekshirtirib olasizlar. Qarinizda ham bor okalar, aytib o'tay. Narxini $10,450 baholanib telefon qilib barak qilishingiz mumkin.